Подростковый возраст da o'zi chiqadi, chiqardi, o'tib ketardi. Но oxirgi yillarda ko'payishni boshladi. Без макияж ko'chaga chiqolmas edim. O'zim дискомфорт his qilardim. O'sha yillari угри ko'p bo'lgani uchun. Hozir без макияж chiqsam, странно ko'rinadi угри bilan deb o'ylardim. O'shaning uchun ham без макияж yurolmas edim. O'zimni qabul qilolmas edim без макияж. Instagram, Telegramdan ko'rib, и TikTokdan ko'rganman, juda ham ko'p dermatologlar bor. Даже onlayn назначение ham yozishadi. Ishlatib ko'rganman yoki beauty процедура deysizmi, умывалка lar, гидрофильный масло, hammasini ishlatib ko'rganman, сыворотка lar. Ishlatganman, но allergiya berib yuborgan yuzimga. И ko'plar hozir TikTokda chiqyapti, Klenzit degan emas. Man ham boshida ishlatdim. Вроде yordam bergandek bo'ldi-ku, но yuzimda угри lar battar ko'payib ketdi. Iroda opani именно menga nimalar yoqdi? Ko'p joylarga borgan bo'lsam, kosmetolog deysizmi, dermatologmi, o'zini aptekasini aytadi, именно mana shu aptekadan olgan deb yoki именно o'zini firma chiqadi. Serukal deysizmi, boshqa deysizmi? Iroda opada unaqa narsa ko'rmadim. Iroda opa, mana shuni olsam nima bo'ladi, qanaqa ishlatsam desam, Diyora, buni полностью ishlatishingizni maslahat bermayman. Birinchi проба qilib ko'rishingiz kerak. Shuncha pulga olyapsizmi, uni yuzingizga tushadimi, tushmaydi, unisi bor. Manda lekin xohlasangiz mana shu, mana shunaqa narsalar bor, lekin boshqa joydan olaman desangiz ham, olsangiz ham bo'ladi. Именно shuni ishlating deb man sizga aytmayman, deb aytadilar. Lekin o'zlari, masalan, mana shu, mana shu narsalar mumkin emas sizga deb yozib berganlar, shu paytgacha so'rab kelaman, yo'q demaydilar.